Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Ayni damda Farg'ona viloyat prokuraturasida turibmiz. Esinglarda bo'lsa, 2023-yil dekabr-noyabr oylarida Marg'ilon shaharlik, ya'ni Qo'shtepa tumanilik ayol Marg'ilon shahardagi o'sha ixtisoslashgan o'sha bolalar bog'chasida bolalarni urganlik holati bo'yicha, yosh bolachalarni urganlik, gapira olmaydigan bolachalarni urganlik holati bo'yicha ko'targan edik. U ayol mani ustimdan Elyor Tojboyev mani urdi. Bolalaringni butilkaga o'tkazaman deb tuhmatlari bilan tarmoqlarida chiqish qilgan edi. Ayolga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-modda 2-qism va 238-modda 1-qism bilan ayb e'lon qilingan edi. Marg'ilon prokuraturasi tasdiqlashi kerak edi. Tasdiqlamaganligi bois Marg'ilon prokuraturasini ayrim shaxslari bilan qarindoshchilik joyi borligini aniqlik kiritib berib, prokuratura organlari to'g'risidagi qonunga muvofiq Marg'ilon prokuraturasiga radiya bergan edim. Hozir aynan shu masala bo'yicha viloyat prokuraturasiga mana ish bosdi, ya'ni ayblangan, tuhmat qilgan ayolga nisbatan ishda sudga oshirilmayotganligi holati ayblangan, lekin ayblov xulosasiga Marg'ilon prokuraturasi tomonidan qo'l qo'yilmaganligi holati bo'yicha Farg'ona viloyat prokuraturasiga keldim. Yana Qo'shtepaga bordik, Marg'ilonga bordik. Dela yo'q, yo'lda yo'qolib qolgan. Uvudiga bordi. Uvudiga bordi-da. Xo'p, Uvudiga boryapmiz. Xullas, shunaqa gaplar. Farg'ona viloyati prokuraturasida 16-chi bo'lim boshlig'i, ya'ni militsiyaviy nazorat bo'lim boshlig'i Akram aka bilan gaplashdik. Oldin ilgari gaplashganimizda Oybek aka edi, hozir mana Akram aka bo'ldi. Holatdan juda ham yaxshi xabarlari bor. 10 oy bo'lyapti, ya'ni tuhmat qilgan shaxsga nisbatan ayblov xulosasiga qo'l qo'yish masalasi yana qo'yildi. Qonun chora ko'rilmayotganlik holat bo'yicha. Hozir yana kirib chiqdik. Yana va'da berishdi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan, tergov departamenti tomonidan yoki tergov bo'limi tomonidan ayblab, qani bizga olib kelsinchi? Bizga asoslantirilgan holatda olib kelsinchi? Agar biz qonuniy chora ko'rmasak, keyin boshqa gap degan va'dani berishdi. Ertaga mana xudo xohlasa bugun sana Jahongir aka necha? Xudo xohlasa mana bugun 19. Ha, 19-avgust kuni, 2024-yil 19-avgust kuni keldik, va'dani oldik, ketdik, murojaatni qoldirdik. Jahongir akamni kelamiz. Mirzayev Jahongir akam bilan birga. Ya'ni qonuniy vakilim, ishonchli vakilim bilan birga. Ertaga mana xudo xohlasa Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasiga kiramiz. Kirib, Qahramon aka, tergovda zami bor. Tergovda zamiga kiramizda. Tergov bo'limi boshlig'i ham o'zgaribdi. Tergov bo'limi boshlig'i ham o'zgaribdi. Yangi Elyor aka degan odam bo'pti deshti. Mayli. Kiramiz, ishingiz uchun nima qilamiz, qayerda to'xtaganligi, qonun asosi, nima bilan to'xtatganligi, mani qismim alohida ajralganligi holat bo'yicha biz alohida so'rab olamiz. Shu bo'yicha kutib qolamiz. Mana buni yoritamiz. Uje muhrlashni boshladik, chunki charchadim. Kelaverib charchadim bir insonni. Tarmoqlarda tuhmat qilganlik holati bo'yicha. Shunaqa azizlar, kuzatishda davom ettiring. Biz albatta davomini yoritamiz va nima bilan yakunlanishini ham yoritamiz. Mana 10 oy bo'ldiki kurashyapmiz, huquqimizni isbotlab berish, haqligimizni isbotlab berish uchun va yana darsni kuzatamiz. Ha, qonuniy yechim qilib berishsa bo'ldi. Rahmat azizlar, kuzatishda davom etinglar. Farg'ona viloyat prokuraturasidan alangali salom. Antikorrupsiya.